Haliyam свет yo'q. Nimaga свет qilib beringlar? Yana mana shunaqa xonami? Yana sandiq. Bunga kalit kerak emas shekilli bu. Ochilmayapti sandiq. Hozir ochamizda. Kalit bormi? Ha, bunda ham kalit bor ekan. Hozir orqamga qarab. Hozir orqamga qarayman, kimdir turgan bo'ladi. Qani? Yo'q, hech kim yo'q ekan. Nahotki meni qo'rqitmaysizlar? Молодец, rahmat. Och. Свет o'chdi. Demak, bir balosi bo'lmasa, shudgorda quyruq na qilur. Nimasi maylik? Uy! Kulma! Kulma, bu kulgili emas. Necha marta kulguni eshitding deydi. Voy! Ha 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 ha. 5 marta. Men e'tibor beraman-da men, hamma narsaga e'tibor qilaman-ku. E'tiborlar qiroliman-ku men. Ha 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 ha. 5 marta. Hey, u kulgusi menimcha u tushlarimga ham kirib chiqsa kerak uni kulgusi. Bir yovuzona, bir urotlarni kulish. Voy. Noto'g'ri ekan. Demak 5 marta kulmagan u. Kalitni borib olib kelamiz. Ol. Endi kimdir qaraydi, endi kimdir baqiradi. Tayyor turamiz. Yo'q. E? Tez ochilib yopildi-ku. Lekin esimda qoldi. Tilini chiqarib turgan smaylik edi. Menimcha shuni so'raydi endi. Ha. 6 ta bo'ldi. Bu safargisi 6 ta bo'ldi. Ha, hayt 6 ta. Ay oyog'im! Ay oyog'imni bosib oldim stolni tagi bilan. Ay itdan bo'lgan o'yin chiqarmay o'lgunlar senlarni deb men mana travma olyapman. Bu safar 6 ta aniq. Voy. Bu e'tiborimni chalg'itishga harakat qilyapti-da. Bu bilmayapti kim o'ynayotganini. Ro'ro o'ynayotganini bilmayapti. Sezmayapti-da bu. Sezdiryapman hozir mana. Mana topdim. Topdim. Mana уже yana 3 ta qism qoldi. Mana u 3 ta qismni to'plasam bo'ldi. O'yin уже tugadi degani.